Uch shifoxona ruhoniysi: yahudiy, musulmon, buddaviy. Uchovining ham vazifasi bir: bemorlarga madad. Men shifoxona ko'chasi bo'ylab ketyapman. Yo'l ancha uzun. Ko'rayotganingizdek, shifoxona ancha bo'sh. Bu Cape Townning eng yaxshi shifoxonasidagi vaziyat. Imom bemorni ko'rganda himoya kiyimida bo'lishi lozim. Yeah, one of the major challenges is, of course, we have to put on asosiy mushkullik himoya kiyimida bo'lishimiz kerak va maska orqali gaplashishimiz kerak. Bu narsa sizning bemorga yetkazmoqchi bo'layotgan gaplaringizga ta'sir qiladi. Over to the patient. Masofa talabi bois Muhammad bemorlar bilan muloqotning yangi yo'llarini izlashi lozim. Intimacy that you have with the patient that is now completely removed. Bemorga yaqin bo'lish imkoniyati butkul yo'qqa chiqdi. Ammo o'shanda ham bemor ko'nglini ko'tarishning boshqa yo'lini topish lozim. Balki ovozingizni yumshatib. Bemor yuz ifodangizni ko'ra olmaydi. Siz ham bemor yuz ifodasini ko'rishdan mahrumsiz. Ammo biz shu sharoitda ham o'z vazifamizni bajarishimiz lozim. Ba'zi bemorlar mutlaqo gapira olmaydilar. Faqat bosh qimirlatishidan ular hayoti uchun muhim ishni ado etganingizni anglaysiz. Bu mening ibodat qutim. Har ehtimolga qarshi uni doim mashinamda olib yuraman. AQShning Oregon shtatidagi mana bu buddoyi ruhoniy ayol uylarga borib bemorlarning vidolashishiga yordam berardi. Hozir esa buning imkoni yo'q. Avval qo'l bilan teginish naqadar muhimligini bilmasdim. Joni uzilayotgan inson to'shagi yonida bo'lish, o'lim oldidan qo'lni ushlash, ko'zga qarash muhim ekan. Bir marta o'layotgan bir inson yolg'iz o'zi qolmoqchi emasligini aytdi. Mening esa u yerda qolishimga ruxsat yo'q. Men mashinamni uning palatasi derazasi oldiga qo'ydim va uning bolalikdagi sevimli qo'shiqlarini qo'yib eshittirdim. Shunda ham ko'nglim to'lmadi. Bu unga hurmat bajo keltirishning bir yo'li edi. And I just played one of his favorite like childhood songs. And even though I didn't feel that that was adequate, I just feel that that's a way to honor him. Mekor Abraham San Paulo da Ravin vidolash marosimining yangi yo'lini topdi. We even sing and pray in the telephone and hatto telefonda kuylab ibodat qilganda ham odamlarga ancha yordami tegadi. Bu hozir biz duch kelgan mushkullikdir. Ayolmi, erkakmi, hayotining eng so'nggi daqiqalarida unga dalda berish, u bilan qo'shilib duo qilish, hammasi yaxshi bo'ladi deb yupatish, hayotining oxirgi lahzalarida ko'zlarini so'nggi bor yumayotganda alvido deyish muhim. Everything is going to be all right. Giving to assuring them that they can close their eyes and say goodbye.